Assalomu alaykum mushtobdagi qarindoshlar. Qanday ahvolinglar, yaxshi tudinglarmi? Endi mush bir necha kunning yog'i Abdurahmon G'ozi deb g'uljiluq o'zi. Asli ismi nima bilmaymiz. Hozir qo'llanadigan ismi Abdurahmon G'ozi. Bu Abdurahmon G'ozi bizning Sharq Turkiston Islom partiyasiningki da'vatchilaridan birisi deyiladi. Shu jamoatning a'zosi, shu jamoatga bay'at qilgan, shuning da'vatchilaridan birisi. Yani Sharq Turkiston Islom partiyasida endi buningdan ustun yani o'lim aloqali bordi. Demak, mushu tabliğlarni qilishiga ruxsat qilishi va uni qo'yib o'tishi. Demak, ularningmi bu dinni qanchalik biladiganligini oshkor qilib qo'yaylik endi. Oshkor qilib qo'yaylik. Bu jihatda shu qarindoshlarning o'zini bir tekshirishini, rost biz nima ish qilyapmiz deb oz to'la bir fikr yurgizishini umid qilamiz. Ranjimaymiz, xafaolmaymiz, ayiblamaymiz, tillamaymiz. Abdurahmon G'ozining bir necha kuniyog'i da'vatgan so'zlari islom dinidan hech qanday asosi yo'q buningki. Qur'ondan hech qanday asosi yo'q mening da'vatgan gapining. Lekin bu gap bir jamoatning nomidan umumyuzlik o'tirg'i chiqarilmasimi? Bir shaxsiningki bir necha odamlarni bir nodon, hech nimani bilmaydigan, dinni bilmaydigan, dunyo vaziyatini tushunmaydigan o'zi qanday davrda yashayotdi, xuddi bir necha yuz yil to'pining tagida qilib ushtim tutla o'g'angan odamdek ashunda gaplarni qilib o'tsa, shuni anglab o'tiradigan bir necha odamlarni tepilibla mushu gaplarni qilishchi desa, biz hammamiz buningga beparvo qarasak bo'lmaydi. Mening gapi yomon xatarlik gap bu. Xatarlik gap. Birisi buning hech qanday Qur'on sunnat asosi yo'q bu gapningki. Payg'ambar alayhissalom buning o'xshash bir dinni o'ttirib qo'ygan emas. Qur'on bundoq bir dinni o'ttirib qo'ygan emas. Payg'ambar alayhissalom buning o'xshash bekor turgan odamga ustiydigan bir sunnatni o'ttirga chiqqan emas. Bekor turgan odamga dushman bo'lib oldigan bir sunnatni sunnat deb ummatiga qoldirgan zot emas u. Chunki nima uchun qoldirgan zot emas desa, Qur'on undoq buyurgan emas. Shuning uchun unda narsani payg'ambar qoldirgan emas. Buzilib eng oxirida eng buzuq yerini mana mushuning o'xshash qarindoshlar qabul qilib olib, mushtaq nadallar qabul qilib olib, buni din deb so'zlayapti. Din deb so'zlayapti. Birisi o'zimizning dinini shu qadar chakana buzib qolaymagan qilib etsa, yana birisi buning bu da'vatgan so'zi ma millatning davosiga intayin cho'ng ziyon keltirib chiqadi. Millatning davosiga yomon cho'ng ziyon keltirdi. Buningga hech kim tanga tishlaganda qarab o'tmay, tillab ketmay, xapolab ketmay, ilmiy shaklda buning o'tkazayotgan bu xatoligini ko'zitish kerak. Eng birinchisi buni kim ko'zitish kerak desa, Sharq Turkiston o'limalar birligi yoki Uyg'uriston o'limalar birligi. Agar mushuninga o'xshash qarashdi bo'lib, ularni mushuning o'xshash g'arb dushmanligini tashviq qiladigan odamlar bo'lib qolgan bo'lsa, faqatla Allohdan qo'rqsin, o'zining maydonini ochiq oshkor qilaversa bo'ladi. U chaqda millat o'zining yo'lini o'zi tanlab mangadi. Kimni qo'llaydiganligini, kimni qo'llamaydiganligini, kim bilan birlikda bu vatan uchun, millat uchun, bu din uchun xizmat qilsak bo'ladi-ki, kimdan neriroq tursak bo'ladi-ki deb shu chaqda bu millat o'zining maydonini, yo'lini ayirib oladi. Cho'qim biz vatan, millatni ozod qilamiz deydiganmiz.
kichkina bir-birimizga ochiqroq bo'lishimiz kerak. Yuragimiz gapni qo'qmay o'tirib qo'yishimiz kerak. O'limalar birligi bir odam mayoqdan chiqib, "Ma hadis sahihmi, sahih emasmi? Bu hadis Qur'onga uyg'un kelyapti, uyg'un kelmayapti. Bu rostmi, yolg'onmi? Bu hadisning chaqirayotgan yeri Qur'onning chaqirayotgan yeri bilan ommabop kelamda markaziy ideyasi o'xshashmi?" desa, shu zamot buning qarta bayonot e'lon qilib, shaytondan shaytonga silib, kofirdan kofirga silib, tillab shuning shunchalar ahamiyat berib ketib qolgan ulamolar birligi. Mana o'xshash bir odam chiqib, bir millatga umumyuzlik dunyoni, o'zi dunyoning hech yeriga patmayotgan, bir sarson bo'layotgan, irqiy qirg'inchilik uchrayotgan turg'liq bir millatdan bir odam chiqib dunyoni o'ziga dushman qilib olsa, sen nima deyapsan demaydi. Bir odamning bir hadisni to'g'rimi, xatomi deyishi yo iymon islomiga daxl tariz yetadigan narsa emas. Uning to'g'ri xatolishini ayirish, uni Qur'onga selishtirish shu odamning eng iymonining kuchliligi va dinini saqlash uchun tirishchanlik ko'rsatganligi hisoblanadi. Hattoki vatan millatning davosiga hech qanday daxl tariz yetkazmaydi. Endi moning da'vatgan gapichu desa, vatan millatning davosiga intayin cho'ng daxl tariz yetkazadi. Endi bu Tünügünki ikkinchi qatim qilgan gapida, to'q tünügün keldi qachon qilgan o gapni. Bizning bu g'aribliklar bilan tarixiy o'chmanligimiz bor deydi. Tarixiy dushmanligimiz bor deydi. Sening nima tarixiy dushmanliging bor buning bilan? Nima tarixiy dushmanliging bor? Shu nima tarixiy dushmanliging bor deymisan? Deb ahli salib urushida bular mo'shunda g'aribliklar mo'shunda musulmonlarga umumiyizga qarshi chiqqan, musulmonlar ular bilan urushgan degan bir narsani ko'tarib chiqyapti. Shu ahli salib urushi nereden kelib chiqqan? Nimadan kelib chiqqan? Yana hozirgiga o'xshash shu Quddusni talishib, shu Falastin masalasi. Ahli salib urushi 1090-yildan 1290ga kelguncha 200 yil jarayonida 11-12 qatim musulmonlar bilan xristianlarning o'rtasida bo'lgan bir kurash. Ahli salib degan gapning o'zimi ularning shu maydisiga, kiyimiga ko'tarib olgan qalqonlarga Kristning rasmini sızib olganlik uchun uni shuning uchun ahli salib deydi. Asosiyatdan mushu Falastin Quddus masalasi. Endi u chaqda biz Uyg'urlar ahli salib urushi qatnashganmi desa, u chaqda Qarxoniylar davrining yangi davrlari o, yangi musulmon bo'lib 50-60 yil, 1 yil bo'lganmi, bo'lmaganmi, u vaqtlarda cho desa, shu O'rta Osiyoda zimin tortish, huquq talashish, Qarxoniylarning g'arbi viji, sharqi bir bo'lib bo'linib, shunda bo'layotgan bir davrga. Hergiz o ahli salib urushiga bizning tarafdan Uyg'ur kelib qatnashgan emaski. Selçuklulardan, Türklarning Selçuklar davlatidan va arablar birlashib ular bilan kurash qilganki, urushganki. Endi biz o'zimizning holi bilan shu yoqda bo'lgan ekanmiz. Endi hozirgi ahvolimizni qaraylik. Hozirgi ahvolimizda dunyoda eng zulm tortayotgan, qiyinchilik tortayotgan, ig'ir kun ko'rayotgan yana musulmonlar. Musulmonlarning ahvoli, kuchi, iqtisodiy jihatdagi o'rni dunyoda bek orqada. Shuning uchun bir musulmonni bir yerdagi bir g'ayri musulmonlar, ya'ni kofirlar qanchalik dafsanda qilsa, musulmonlar dafsanda, ya'ni zolimga qarshi ochiq oshkora shu ahli salib urushi davridagi o'xshash maydonini aniq qilib qarishtirolmoqlik.
Endi shu ahli salib urushiga bizning shu davrlarda odamlarimiz qatnashmagan. U chog'da u yoqda mustaqil korxonalar davlati turibmi, hech kim kelib qatnashmay o'zining ishi bilan bo'ptiki. Hozir bizning ahvolimiz qanday ahvolda biz? Musulmonlar xuddi Mushu Abdurahmon G'ozi degandek agar bir iymon islomning davosini qildigan ish bo'lsa, butun musulmonlar biz tarafda turib, o'sha ahli salib urushiga o'xshash bir maydonga chiqib, bizni qutuldigan bo'lsa bo'ladi. Ular nima ish qilyotdi desa, butunlay hammasi Xitoy tarafda turib, biz tarafda turganlarga qarshi turyotdi. Xitoyning ovozini kuchaytiryotdi, Xitoyni qo'llayotdi. Hamma jihatda Xitoy tarafda turaylik. Lekin bu Abdurahmon G'ozi qarshi turmoqchi bo'lgan, hujum qilmoqchi bo'lgan, o'ziga dushman qilib o'tib olgan g'arb davlati-chi desa, biz tarafda turaylik. Musulmonning hammasi shu bizni dafsandi qilayotgan, singillarimizga bosqinchilik qilayotgan, dadalarimizni ko'zitib turib, onalarimizni uydan chiqitib olgan, akallarimizga ko'zitib turib, singillarimizning uydan chiqitib olgan, shu dunyoda yashashga huquqi yo'q, ashunda sharafsiz inson qilibidan chiqqan bir millatga biz ashunda bir millatning qo'lida ashunda dafsandi bo'la olsak, dunyoning hech yeridan bir musulmon biz tarafda turmasa, bizning odamlar chiqib, endi kim tarafda turyotdi desa, o'sha Xitoy bilan Rus tarafda turib, g'arbga dushman bo'layotdi. Ya sen Falastinga qarab boqayli. Hozir Isroil Falastinni qanday qilyotdi? İnsan uğaşet bulayotgan aşı qirg'inchilikqa iç ağırtmay tura olamdi desa, iç ağırtmay turamaydi. Lekin biz iç ağırtquvchilarning eng birinchisi bo'lib bilish shartimiz to'shamdiq desa, biz o'zimizga iç ağırtsak bo'ladi va o'zimizni boshqalarni o'zimizning orqasiga olib, o'zimizni qutuldirish uchun harakat qilsak bo'ladi. Ashinchilar Arab davlatining hech qaysi Isroilga qarshi Abdurahmon G'ozidek bir ovoz chiqarayotgan yeri yo'q. İsroil qarshi hech qanday bir ovoz chiqarib, uning qarshi turayotgan yeri yo'q. Sen o'zingning zimini umumyuzli qo'ldan ketgan tursa, yuqorida degandek bizga bo'layotgan bu zulmni tilga og'isiz, tasvirligisiz holatda bo'layotsa, sen nimishki dunyo musulmonlarining homiysi bo'lib qolasan de. Nimishki dunyo musulmonlarining homiysi bo'lsa, nima uchun? Düşman oyoqda qilib, sen o'zingga dushman bo'lmagan odamlarni o'zingga dushman qilib so'zlaysan. Endi shu bir hadisni sahihmi, sahih emasmi degan odamga oshinchilar bir narsani yezib kofirdan kofirgacha chiqarib bayonot e'lon qilib ketib qolgan ulamolar birligi. Sizlar qaysi tarafda? Aşı Abdurahmon G'oziga o'xshash ma millatning inqilobiga suvoq suv sepatgan, ma millatga dushman deb berayotgan. Buning deyotgan so'zning Qur'on sunnatdan hech qanday aloqasi bo'lmagan, ashundoq bir so'zga nimishki gap qilmaysizlar? Nima uchun sen nim da'vatsa, demaysizlar? Ashlingda o'xshash maydonda bo'lsanglar, maydonlarni oshkorlab yashayveringlar. Dünyada Allah'ın yaratquchi sifatini inkar qilib qo'yib, bizni o'ttirib, dafsandi qilibmi, Xitoy bütün musulmonlarning qo'llashiga erishib yashayotdi. Sizlarmi maydoninglarni o'chiq qilib qo'yib, bizning o Xitoy bilan hech qanday ishimiz yo'q. Mushu g'arb dunyosini vayron qilsak bo'ldi. G'arb dunyosiga qarshi fikr qilganlarni qo'llaymiz. Ularning orqasida biz davasanglar, yanada sizlar Xitoyni qo'llab yashayotgan davlatlar yashagandek, sizlarmi yashay olasizlar. Texmi yaxshi yashashinglar mumkin. Agar iymon bilan, vijdon bilan biz rost dafsandi bo'layotgan, biz Allohning kitobida bizni aşı tajovuzini qo'g'lab chiqarishga, ashning qarshi turishga, ashning qarshi kurash qilishga buyurdi Alloh. Boshqa yerdan dushman izlashga Alloh buyurgan emas.
deydigan haqiqiy bir dindan kichkina rost xabaringlar bo'lsa, rost o'lima bo'lsanglar, maydoningni aniq qilib, mana o'xshash qalaymaqan, kapishayotgan, jo'layotgan manda odamlarga gap qilishinglar kerak. Sharq Turkiston Islom partiyasimi deb qo'yaylik. Ularmi aşı g'arb dunyosiga ashunda qarish turishi to'g'ri. Bu bizningki o'rinlashtirishimiz mushu. Biz mana mushundaq fatvoni chiqargan, bizning maydonimiz mushu. Xitoy qarshi hech qanday bizning cho'ng bir uning qarta bir tabliq elib berish nimamiz majburiyatimizmi yo'q. Asosiy jihatdan biz shu ahli salib urushidikiga o'xshash dunyo musulmonlari bir taraf turib, dünya kafirleri bir taraf durup, dünya kafirleriga qarshi turadigan bir ideologiyaga adam biz deb ochiq maydoningni aniq qilib yashayversanglar, sizlarni qo'llaydiganlar sizlarning sapga berib, qo'liga qurol elib, ash g'arb dunyosiga qarshi turadi. Maydon aniq bo'lib ketsa, men millatning davosini qildiganlarmi, sizlarga o'xshash odamdan umid kutmay, boshqacharak bir yo'lni tutib mang'ini yaxshi. O'limalardan umid kutmaymiz o chaqda. Qo'lida qurol va bizning mujohidlarimiz degan odamdan umid kutmaymiz. Vatanning davosini qaysi yo'lda elib mangsak, Alloh xolsa taqtimizning yetishicha elib mangamiz. Maydoningni aniq qilinglar. Mana o'xshash g'arb dushmanligiga yo dindan hech qanday din bilan munosabati bo'lmagan, siyosiy jihatda, iqtisodiy jihatda, ijtimoiy jihatda vatan davosiga eng cho'ng daxl tarz yetkazgan mana o'xshash tabliqning orqasida bo'lsanglar, orqasida bizdanglar, orqasida bo'lmasanglar, managa qarshi turinglar, gap qilinglar va ma g'arb dunyosida yashayotgan ahli ilmlar, mollalar tanga ishlab olganda qarab o'tmay gap qilinglar. Ma oddiy narsa emas.